Rostdan 10 yil bo'ldimi? Birga sahnaga chiqmaganingizga. Ummon guruhi. Oxirgi marta 2016 chiqdik. Shu bilan hali birga sahnaga chiqmadingiz. Yo'q, yo'q. Aka, endi konsert berish niyat bormi? Birga shu Zohid aka bilan Shohrux aka sahnaga chiqib. Konsert endi xudo xolisa keyingi yil mayliga plan qilyapmiz. Afsus yo'q aka, 10 yil o'z muxlislar qancha sabr qilib kutdi. Bitta g'oya bor. Yo'q demasanglar, yo'q desanglar muxlislar bang'ilab tashlaydi, yo'q demaysizlar. 26-da birga ketasizlar Andijonda. Mana shu 26. Mana shu 26 Andijonda Saribola Pizza'ning ikkinchi filialini ochyapmiz. Sahnalarni bomba qilib qo'yamiz. Faqat Ummon guruhi o'sha yerga kelsa, qanaqadir mini konsert qilsa, ya'ni muxlislar keladi. Ummonni fanatlari keladi. Faqat sizlar rozilik bildirsanglar bo'ldi. Вообще eksklyuziv bo'ladi. 10 yildan keyin dahshat bo'ladi aka. Keling, zo'r bo'ladi. Bitta tarafi ham bor. Birinchi Andijonni boshlaganmiz konsertlarni. Ko'rdingizmi? Mana Andijon. Hozir mana shu laykni bang'ilashib tashlashsa odamlar bosib, kommentariyada yo'q, bermasanglar bo'lmaydi. Birinchi Andijondan boshlagansizlar, yana Andijondan boshlaysizlar deb kommentariy portlab tashlasa rozi bo'lasizlarmi? Hozir 5 yildan olsam bu. Да, inshaalloh. Rozi bo'lasiz. Да. Shohrux aka? Rozimiz. Keyin o'zgarib qolmaydi, fikringlar. Aniq. Do'stlar aniq deyishyapti. 10 yildan keyin birinchi marta aynan bizni Saribola pizzamiz ochilishida konsert berishi mumkin. Tasavvur qilyapsizlarmi? Do'stlar, qisqa muddat ichida Saribola Pizza'ni Andijonda ikkinchi filialini ochamiz, chunki sizlar shunaqa поддержка qildinglar va sizlarga ham eng zo'rlarini har doim ulashga harakat qilganmiz. Shuning uchun kommentariyalarni portlatib tashlashinglar kerak bo'ladi. Ummon eng yaxshi ko'rgan qo'shig'ingiz qaysi? Ummon baribir ummon deb. Yangi qo'shig'im sho'xi televotqali yoqsa yoqmasa hamda ummon baribir.